Shu tushlaringda nimani ko'rding? Baland minora, qora kiyimdagi odam va o'q otar. Bu bor yo'g'i tushlar, kechki qo'rqinchli tush. Avgust kuni Columbia Pictures kompaniyasi jahon ekranlariga Stephen King asari asosida olingan Qora minora nomli fantastik jangari janridagi filmni taqdim etdi. Filmda rejissyorlik ishini Nikolay Arsel olib bordi. Bosh rollarni esa Thor filmi bilan tanish bo'lgan Idris Elba va Matthew McConaughey ijro etishdi. Nega qora kiyimdagi odam minorani yo'q qilmoqchi? Minora bizning ikkala dunyomizni himoyalaydi. Agar u qulasa, tartibsizlik boshlanadi. Sen kelajakni o'zgartira olmaysan. O'lim muqarrardir. Bizning dunyo borlikda yagonasi emas. Film syujetiga ko'ra, Ronald Diskeyn dunyoni zulmatdan saqlovchi tirik qolgan so'nggi mergandir. Mergan ikkala dunyoni saqlab turuvchi minorani buzmoqchi bo'lgan dushmanni ketida yuradi. Yaxshilik va yovuzlik kuchlari so'nggi jangda yuzma-yuz kelishi muqarrar. Chunki Ronald Diskeyn qora kiyimdagi odamni yenga oladigan yagona odamdir. Sening dunyoingda qurol va o'qlar bormi? Bizning olam senga yoqadi, aniq. Ketdik. Men qurol bilan emas. Yuragim bilan o'ldiraman.